وو يا تربي يا تربي اون ديزاز انا كنت كبير تيجي يا جامعه اون ديزاز وشك من الاجر كل كره صغيره كان مساعي ده واحد عصو دملات وانا ما صدق لما صدق عصو دملات اه ده سلا جلوس على كمان انت وطبعا الريت كان عندي سلطان 10 سنه اه ما تصور انا بلا ما رسالة كنت ملون يا جامعه عصو ده يا شاطو اللي زعم بعطل عطيك يلا مش لازم تسيني يا بيتر ولا مجا تسوي نفس ده اي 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 كنت انا بوكيني كي تورا بان يا تبي سلطان سلطان ترى سلطان ترى تعال شو ينامس يو بشر تو ينامس ويني سامو دوخني تام ويني ما زيار ويني ما نا هذا هو من كين باكالي نادي يوغل مبرن سادور بكين سبب والله بوغلار جو بيتريا با بروس اوتاس جيرت جي على جابو بيرشا دا بوكو دلار واه تا ياس بولا بس ما تقول نات دابا ندير قزاقستان ديجان دابا ندير سن يخسون قلاصا كاكراس هايت كنيد شنو بر بازارلي قلب بار ادمان يتارغا سان سان بوب دم هوب بولا دادا جون دير تاسجي شنو بازارلي قلب بار تارغات سلطان حرمتين بار سلطان يار قادر دولا بيتا بو سفر بيتا بجي جالم حتى بتي كات يخسون قدر لي بوتون اولي يسار سن قايت ميمنا باتلو ينا ليس تك رحمه جون سو بابا سين بنا بولون ها اكران يا بوسن كم كيفياتني كنت ارغي سكيل كان بولا يبدا دست دست بول دست 4 دقيقه جاي بو بولا تخين لي تخين لي برنجه وانا انا وزمنا تابع يا بسم الله باشا لاري بوزين ده باشا لاري بوزي ابدا Men etegimden yaxshiroq ushlasan sen ham ko'tarilib ketasan. Yag'ir. Sotashini qanday ushlasak bo'ladi? Tibiga. Ketasan ham. Sokin sokin mana efirga ulab olding. Ya sokin ketasan yalang'oy. Efirga tushib ketadi jonim efirga tushib ketadi ketib efirga tushib olasan. Ay yetim qacha odam bo'lasan. Papayim. Papayim ismalar o'zidan tashlab bitta. Hamma ismalar. Ay hali ketib bezota yuboradi. Hay jon ajma jon. Ya ona sen ichini odam nechta odam bo'lsa ham bosdiga. Ey bari bo'qit ko'rsatma, mana kuch ko'rsatib ham bo'qit. Bo'qit teshigimi kuch ko'rmaydi u. Buni ko'rgan. Ko'rasanmi? Yo'q, nima deysan? Bo'qinga qarashib boraman. Hech o'zingni bo'qingni deb ko'rganmisan? Sen bo'lganmisan? Senga bir yedirmoqchi ma hayotingga yangilik bo'lsin. Davay, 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 yangilik bo'lsin, davay. Bos. Davay. Ey, o'zimni baquvvatlarim, qoni kammaslarim, qoni to'lalarim meni, labdan qoni qochmaganlarim meni. Men jigarda ham ajal bedi hozir. Leyla, leyla. O meni yorim, meni yorim emas, u papa deydi. Ey, menga qara da, Sultan. Ey, Sultan. O'ziga. Menga qara, menga yozyapti, Sultan am, Sultan am deb yozyapti. Ammisan? Ha, men emas, kesami? Nech pul bo'lyapti? Ya, bepulmi? Menga otam bilan pul yetmaydi. Bir umr Qozog'istonda ishlasam pul yetmaydi, yalang'oy. E, menga qara, senga kim aytdi? Men Qozog'istonda ishlayapti turib. Men Qozog'istonda nima ishlamayman men o'g'lim? Ha, nima qilasan? Olish kerakman. Sen o'zi bemaqsadsan-da, hayotingda maqsading yo'qsa, yalang'oy, bemaqsad bilan. Sultan qanday yashaysan? Ha, meniki kelib osilishding, mana narsalarim ko'tarilib ketsa, pakalik ikkinchi o'g'lim. Qara, dollar bu meniki ikkinchi o'g'lim, tanish olinglar. Ertaga bu ham ko'tarilib ketsa, yaxshi bo'lib ketadi, men jigarda ko'tarmoqchiman, to'g'risi. Ya, bu ko'zlarni qaranglar, ko'zlarda mehr bor, mehr bor o'g'il bola so'zlarida, mehr bor, mehr bor o'g'il bola. Otasini hech qachon pastga urmaydi. Ajalbek, Ajalbek yaxshi bola, yaxshi bola. Hajar. Alvaro ekranga like bosamiz, ekranga like eshitib. Sultan qandaysan, Sultan? Yaxshimisan? Siz o'g'ling bor oshda. Bu o'g'illar ko'p, o'g'illar ko'p. Sultan, nechta dadang bor? Sultan, nechta dadang bor? Bitta chaqiraymi? Onang bo'shmi? Sultan, onadan ketma, Sultan, men senga onangga ketaman. Onang bo'sh bo'lsa, jul pulmi bir yaxshiroq padarga dadama borib beradi-da, bo'sh kakras. Sultan, onadan ketmanglar, Sultan, onadan ketmanglar. Bitta jigar, onadan ketmanglar. Onalar oyoq ostida jannat, onangdan ketganimda dadang nechta dadang bor? Onadan ketmanglar bo'ldi. Boshqa lupo chasiga shukr. Lupo chasiga shukr, lekin onadan ketma bo'ldi. Hop, hop. Bularni qaysi birini katta qilasan? Mana bittasini uchirmay qildim. Sardorada ketdi, uchib yaxshi o'zini topdi yo'lini. Yana ikkita uchtasi bor, ular ham yaxshi o'tirishdi. Mana qanaqa soqollarni qo'yib olib, o'zlar tayinni surishtirsang, tayin bittasini o'g'irlab chiqadi. 2, 3, 4, 5-inchi pakalikni mana shu bo'lyapti. 5-inchi pakalikni mana bu yerdan ko'rsatsa to'g'ri bo'ladimi? Bashi bo'ladi. Bu tomo xolmay negativlarda ajali jigarim, sog'lig'ingiz yaxshimi, chanchalayapsizmi? Qarochi gapni eshitdingiz, jigar. Aha. Futbolchi sizga tasda, ishtoningiz yirtib kelasin, bo'yingizga balab o'tirasiz, birinchi variant. Aha. Ikkinchi variant, to'g'ri, yuz o'tirasiz, uni tumbichga. 3 marta qattiq bo'lib tushib bilan urasiz, sinib ketish kerak. Ikkinchi variant. Uchinchi variant, unitasini sindirib olasiz. Chimetlar, oynadi. Chimetlar qo'yib. Bosi. Bo'ldi, bo'ldi. Qaysi variant? Futbolkani ham ona ishonib yetib bo'yiniga baylab o'tirasiz. Bosi, bosmaydi. Bosi, mayli, turmaydi.